Ey bolalar, hormanglar. Yaxshimisizlar? Tinchmisan? Suymisizlar? Charchamasdan. Bormisan? Rahmat. To'y boshlab yo'qdik. Alloh xayrli qilsin. Xudo xohlasa o'tasizlar. Xizmatda bo'lamiz. Bizga nima xizmat? O'tsalaringiz bo'ldi. Xursand bo'lamiz. Xudo xohlasa. Ozgina shoshib turgandim. O'tarsizlar, esdan chiqmasin. Xudo xohlasa. Xo'p. Sog' bo'linglar. Boramiz. Iya. Tushunmadim. Nima qilganing bu? Man to'y qilganimda hurmat qilib uyiga borib qo'liga xat bergandim. Ha buchi yo'l yo'lakay shunday qo'limga xat berib ketyapti. To'g'ri kelaveradimi? Ha, shunaqa degin. Bu nima? Telefon. Ha, telefon. Insonlarni uzog'ini yaqin, og'irini esa yengil qiladigan Allohning ne'mati. Sani-ku qo'lingga xat berib aytib ketishdi. Mana shu Telegram orqali aytishyapti. Man boraveryapman, biror joyim kamayib qolmayapti-yu. To'y qilayotgan inson har xil vaziyatda bo'ladi. Allohni ne'matidan foydalangani senga kifoya qilinmaydimi, do'stim? Yaxshi gumonda bo'lavergin, do'stim. Do'stim, havolanib ketma o'zingdan. Tog'lar